Salon dahshat armiyasi Nursulton Ro'ziboyev Rinat Faxriddinovga qarshi 26 oktyabrda UFC 308 da jang qiladi. Rinat jangdan oldin intervyu berdi va Nursulton haqida barcha haqiqatlarni gapirib berdi. Albatta, Dahshat MMA tezkor kanali, bitta dahshat like bosing, yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar, kelinglar 20 ming obunachini tezroq yig'amiz. Hammaga rahmat, men bo'lsa boshladim. Video 1x hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda top matchlar, top keplar va matchlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Kommentariyada yozilgan ссылка orqali o'ting yoki xohlagan joyingizga yangi registratsiya qilib, bizni promokod Dahshat MMA deb yozsangiz, sizga eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin 10 million so'm beriladi. Sanda yaqinda Ro'ziboyev bilan jangi berdilar. Bu yangilik senga qanchalik hayratda qoldirdi? Ha, hali ham shokdaman. Siz u bilan tanishmisiz? Ha, men unda mehmonda edim, ya'ni O'zbekistonda UFC jim ochilganda. U kelganda biz birgalikda tushlik qilganmiz. U bo'lsa menga qilishni sovg'a qilgan. Bu narsa hali ham meni uyimda va keyinchalik ham uyimda turadi. Ammo ha, men juda ham hayratda edim, ha. UFC jangchi 3 marta jangni inkor qila oladi degan gapi qanchalik to'g'ri? Ha, menimcha bu narsa menda bir marta bo'lgandi. U yerda bo'lsa o'zining ozgincha qiyinchiliklari bo'lgan. Men bu narsa haqida gapirmoqchi emasman va UFC ham bunday narsalarni yaxshi ko'rmaydilar. Ammo 26 oktyabrda jangni berdilar va biz jang qilamiz. U senga qanchalik nostandart jangchi, chunki uzun, qo'llari uzun, udarnik, sen bo'lsa kurashchisan. Aslini olganda men bilmayman. Men uni janglarini raqib sifatida ko'rmaganman, chunki biz jang qilamiz deb umuman o'ylamaganman. Va uni bitta jangini ham raqib sifatida ko'rmaganman. Do'st va tanish sifatida ko'rganman va bu boshqacha bo'ladi bunday ko'rsang. Shunga ha ko'rishim kerak, uni bitta ham jangini ko'rmaganman. Bu jang anonsdan keyin gaplashdingizmi? Ha, biz juda ham ko'p gaplashdik, ko'p suhbatlashdik. Men hamma ma'lumotlarni aytmayman, ammo 26 oktyabrda jang qilishimizga to'g'ri keladi. Va aytmoqchimanki, Dani boshqacha o'ylamasin, Shelby boshqacha o'ylamasligi uchun jangimiz aniq qilindi, biz jang qilamiz. Biz uyushtirilgan va shunga o'xshagan jang qilmaymiz. UFC bu narsa haqida qayg'uradilar deb o'ylayman. Ammo haqiqiy jang bo'ladi, ha. Va bu bilan afsuski hech narsa qila olmayman. Muhammad Mukayev bilan hozir juda ham qiyin vaziyat bo'ldi. Ya'ni jangchi zo'r jang qilmasang, kurashsang, u bilan shartnoma tuzmaydilar yoki haydab yuboradilar. Sen bu narsani o'zing tomoningga jiddiy qabul qilmadingmi? Ha, senda yaqin janglar ham bor. Jangchilarni yaqin jangga chorlaysan, zo'rlaqizlar bo'ladi. Ammo baribir ham senda asosiy uslubing bu kurash. Yo'q, men aytmoqchimanki, meni maqsadim g'olib bo'lish, odamlarga yoqadimi yoki yo'qmi farq. Ha, zo'r g'olib bo'lishni xohlayman, ammo udarniklar bilan ular qandaydir liga qilmoqchilar. Ammo jangchi kurashda zo'r bo'lsa-chi. Ammo hamma faqatgina yerga o'tkazib kurashmayman. Ammo biz urushga ham harakat qilamiz. Makayevda ham xuddi shunday stil yomon kurashchi emas. U har xil zarbalar beradi, oyoq bilan vertushkalar. Bilmayman, bu hammasi birga, ya'ni iceberg tepasiga o'xshaydi va albattaki bu uni texnikasi tufayli emas, boshqa narsa bo'lgan deb o'ylayman sahna ortida. Mukayev qiziqarli bonus ham olgan. Unda ingliz pasporti bor, unda muxlislari juda ham ko'p, 7-0. Men bilmayman endi nima aytishmaydi. Mani fikrimcha ular kelisha olmay qolganlar. Bekorga Dana White press konferensiyada PFL haqida aytgani yo'q. U boshqa ligalar haqida gapirmaydi. Menimcha qandaydir muzokaralar bo'lgan. Men bilmayman, ammo mani fikrimcha menejerlar uni 4-jangdan oldin shunaqani qo'yib yubormaydilar. Ya'ni oxirgi jangga qolsa sen shartnoma tuzishing kerak. Bilmadim, ular shartnoma so'raganlar yoki ular o'ylab ko'ramiz deyishgan, yoki 4-jangdan keyin bu narsani ko'ramiz deyishgan. Va PFLda muzokaralar o'tkazishgan bo'lishlari mumkin, ya'ni yaxshi pulga kelisha olmagan bo'lsalar, u yerga ketamiz deb. Ammo bundan tashqari Muhammad Mukayev ham aytdiki, PFLda uni vazni yo'q ekan. Mani menejerlar nima qila oladi? Men bilmayman to'g'risi. Ammo meni fikrimcha ular UFC bilan kelishib oladilar va qaytadi. Men vaziyatni shunday ko'rmoqdaman. Dahshat MMA tezkor kanali uchun tarjima qilindi. Bitta dahshat like bosing, yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'lib, prosmodr uchun hammaga rahmat.